Assalomu alaykum. Parlament yuqori palatasi faoliyatidagi muhim yangiliklarni e'tiboringizga havola etamiz. Oliy Majlis Senat raisi Tanzila Norboyeva boshchiligidagi O'zbekiston parlamenti delegatsiyasi parlamentlararo ittifoqning 148-chi assambleyasida ishtirok etish uchun amaliy tashrif bilan Shvetsiyaning Jeneva shahrida bo'lib turibdi. Tashrif doirasida Tanzila Norboyeva bir qator ikki tomonlama uchrashuvlar o'tkazdi. Jumladan Senat raisi Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi o'rinbosari, Birlashgan Millatlar Tashkilotining Jenevadagi bo'lim bosh direktori Tatiana Valavaya bilan uchrashdi. Unda O'zbekiston va Birlashgan Millatlar Tashkiloti o'rtasidagi samarali hamkorlikning turli yo'nalishlari, jumladan barqaror rivojlanish maqsadlariga erishish, gender tenglikni ta'minlash borasida qo'shma dastur va loyihalarni kengaytirish masalalari muhokama qilingan bo'lsa, Senat raisining parlamentlararo ittifoq raisi Toliya Ekson bilan uchrashuvda O'zbekiston va parlamentlararo ittifoq o'rtasidagi o'zaro munosabatlarni mustahkamlash, shuningdek, hamkorlikda o'tkaziladigan tadbirlarning tashkiliy masalalari ko'rib chiqildi. Senat raisi boshchiligidagi respublika ishchi guruhi xotin-qizlar bandligini ta'minlash, tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash bo'yicha ishlarini davom ettirmoqda. Xususan, Senat raisi o'tgan haftada ham Toshkent viloyatining Yangiyo'l tumanidagi Qirsadaq mahallasida bo'ldi. Mahallada o'tkazilgan xatlov natijalari, mahalla aholisining shug'ullanishi mumkin bo'lgan faoliyat turlarini aniqlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar, xotin-qizlar bandligini ta'minlash bo'yicha tijorat banklari tomonidan amalga oshiriladigan loyihalar tahlil qilindi. Shuningdek, Tanzila Norboyeva nogironligi bo'lgan farzandi bor onalar bilan suhbatlashib, bolalarni davolatish, ularni parvarishlayotgan ota-onalar uchun sharoitlar yaratish bo'yicha tuman mutasaddilariga ko'rsatmalar berdi. Hafta davomida Oliy Majlis Senati tomonidan xalq deputatlari mahalliy kengashlari bilan muntazam ravishda o'quv seminarlari, uchrashuvlar o'tkazilib, unda amalga oshirilayotgan ishlar sarhisobi hamda kelgusidagi vazifalar muhokama qilindi. Jumladan, Senat raisi ishtirokida navbatdagi onlayn uchrashuv o'tkazildi. Unda hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish yuzasidan belgilangan chora-tadbirlarni manzilli o'rganish hamda samarali nazoratni amalga oshirish masalalariga e'tibor qaratildi. Batafsil Senat rasmiy sayti orqali o'qishingiz mumkin. Senatning Mudofaa va xavfsizlik masalalari qo'mitasi majlisida qurol to'g'risidagi qonunchilik takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 221-1 moddasiga qo'shimcha kiritish haqidagi qonun ko'rib chiqildi. Tafsilotlar bilan batafsil Senat rasmiy sayti orqali tanishishingiz mumkin. Hafta mobaynida Oliy Majlis Senatining Fan, Ta'lim va Sog'liqni saqlash masalalari qo'mitasi ishchi guruhi onalik va bolalikni muhofaza qilish yo'nalishiga oid qonunlar, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti qarorlarining Samarqand viloyatida ijro etilishini o'rgandi. Ishchi guruh tomonidan Samarqand viloyati va tuman shahar tibbiyot birlashmalarida onalik va bolalik masalalari bo'yicha shtablar faoliyati tahlil qilindi. Ishchi guruh tomonidan onalar o'limi sabablari joyiga chiqqan holda o'rganilib, aniqlangan kamchilik va muammolarni bartaraf etish bo'yicha senatorlar tomonidan zarur taklif va tavsiyalar bildirildi. O'rganish tafsilotlari bilan batafsil Senat rasmiy sayti orqali tanishishingiz mumkin. Oliy Majlis Senatida yoshlar masalalariga alohida e'tibor qaratilib, ularning ta'lim olishi, kasb-hunar egallashi, umuman jamiyatda o'z o'rnini topishi uchun ular bilan bevosita muloqotlar o'tkazib kelinmoqda. Jumladan, Senatning xalqaro munosabatlar, tashqi iqtisodiy aloqalar, xorijiy investitsiyalar va turizm masalalari qo'mitasi tomonidan diplomatik etika asoslari mavzusida o'quv seminari tashkil etildi. Senatning agrar va suv xo'jaligi masalalari qo'mitasi raisi Bahodir Tojiyev xorazmlik yoshlar bilan uchrashuv o'tkazdi. Muloqot davomida bitiruvchi yoshlarni kelajakda munosib ish bilan ta'minlash masalasi e'tibor markazida bo'ldi. Senatda parlamentda yoshlar o'rni loyihasi doirasida uchrashuv o'tkazildi. Senatorlar va O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi siyosiy kengashi ijroiy qo'mitasining iqtidorli yoshlari o'rtasidagi uchrashuvda Senatda qonunlarni muhokama qilinishi, qabul qilinishi, qonunlar ijrosi, talabalarning parlament faoliyati haqida nazariy bilimini oshirish, ta'limni bevosita amaliyot bilan uyg'unligini ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlarga to'xtalib o'tildi. O'zbekistonda har yili Navro'z bayrami arafasida umumxalq hashari o'tkaziladi. Unda barcha birdek ishtirok etib, hududlarda, mahallalar, aholi yashash punktlari, ziyoratgohlar, bolalar maydonchalarini obodonlashtirish ishlariga o'z hissasini qo'shadi. Mazkur ishlar bu yil ham faol davom ettirilib, yurtimizda umumxalq xayriya hashari, obod va faizli mahalla, yurt ko'rki shiori ostida o'tkazilmoqda. Mazkur xayriya hasharlarida senatorlar ham faol ishtirok etmoqda.
Senat fuqarolar murojaati bilan ishlashni faol davom ettirdi. Jumladan, o'tgan haftada parlament yuqori palatasiga jami yuborilgan murojaatlar soni 195 tani tashkil etdi. Ularning 34 tasi elektron shaklda, 161 tasi esa yozma ravishda kelib tushgan. Bundan tashqari Senatning fuqarolar qabulxonasida 134 nafar fuqaro qabul qilindi. Jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari qonunchilikda ko'zda tutilgan normalarga muvofiq ko'rib chiqilmoqda. Bu ma'lumotlarimizning so'nggisi edi. Xayr, salomat bo'ling.